Shaytoniy bayram bo'lmuş Halloween arafasida bizga tavhid diyori deya ataluvchi Saudiya Arabistonidan hayratga soluvchi kadrlar aks etgan xabarlar yetib keldi. Hukumat a'zolari Halloween bayramini mamlakat tarixida misli ko'rilmagan darajada keng nishonlashni tashkil qildilar. Mamlakat poytaxti bo'lmuş Riyod shahrida madaniy xordiq ishlari bosh vaziri boshchiligida 3 kunlik bayram festivali bo'lib o'tdi. Bunday buzuqlik yeryüzdagi eng muqaddas va muborak shaharlarning yaqinida bo'lishi naqadar dahshatli holat. Subhanalloh. Ma'lumki, Halloween bayramining tarixi shirki va shaytoniy g'oyalarga borib taqaladi. Halloween bu ingliz tilidagi All Hallows Even, ya'ni barcha ruhlar kechasi iborasining qisqargan shaklidir. Halloween kuni zulm o'tkazish, yovuzlik, insoniyatga xos bo'lmagan jihatlar targ'ib qilinadi. Bu yoshlar ongiga ta'sir qilishning Halloween bahonasidagi bayramona ko'rinishi xolos. Bu shirkiy bayramning Arabiston yarimorolida keng nishonlanishi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qiyomatga yaqin arab qabilalari yana shirkka qaytishi to'g'risidagi hadis shariflarining tasdig'idir.